Assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari va obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi video roligimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Ko'rlangan banandan tortib dunyodagi eng katta soyabonga qadar. Video roligimiz yoqsa bitta like'ni ayamang. Qiziqarli video roliklarni tomosha qilish uchun bizni kanalga obuna bo'lib qo'ying. Demak, biz boshladik. 120 ming dollarlik san'at asari yoki xo'rlangan banan. Italiyalik rassom Mario Cantello tomonidan devorga lenta bilan yopishtirilgan oddiy banan nomli kolleksioner tomonidan 120 ming dollarga sotib olindi. Bizda kino san'ati qulagani kabi Italiyada rassomlik san'ati ham qulabdi-da. Dinozavrlarning yo'q bo'lib ketishiga sabab bo'lgan Halle kometasi quyosh tizimiga har 76 yilda bir marotaba qaytadi. Koalalar 24 soatlik sutkaning 20 soatini uyquda o'tkazadilar. 17 asrda Angliyada ob-havo ma'lumotlari noto'g'ri prognostikasi uchun o'lim jazosiga tortilgan. Elon Musk Tesla avtomobilini ishdan chiqara olgan har qanday odamga 1 milliard dollar berishini e'lon qilgan. Milliard dollar ishlab topgan birinchi kompaniya General Motors edi 1955 yil. Ochlik va kam uyqulik eng ko'p tarqalgan yomon kayfiyatning sababchisidir. Demak, doim qorningizni to'xlab yuring. O'tgan asrning 50-yillariga qadar tamaki mahsulotini salomatlik uchun foydali deb hisoblaganlar. Dunyo okeanida deyarli 20 million tonna oltin bor. Okeanda shaybaning tezligi 150 km/soatgacha chiqadi. Shuning uchun darvozabonlarning kiyimi qalin bo'ladi. Buyuk vatandoshimiz Shohjahon barpo etgan Toj Mahal qurilishiga 20 yil, 20 ming ishchi kuchi ketgan. Rasmdagi eng katta soyabon u Xitoyda joylashgan. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video roligimiz yoqqan bo'lsa like tugmachasini, yoqmagan bo'lsa bemalol dislike tugmachasini bosib qo'ying. Kommentariyalarda o'z fikringizni qoldiring.